Ha Serdar Bey. Kayseri'den bizi samarıyordunuz. Serdar Bey, sümken havalası. Sümken havalası değil mi? Здесь можно, да, видео снимать? Вы блогеры, да? Да, да. Valla azlar biz uju Oş aeroportudan uju çıkıyapız. Hazır yolge Ali Baba. Uza olası samolyotga çıkayımızdan keyin videoda devam ettiramiz. Azlar valla Ali Baba hazır çıkıp başladı. Oş aeroportida şu trapga çıkıp boryapmış. Ana o samolyotum ana. Samolyot oldu yemez o. Korkayım bile çıkarmaz. Şaşmet gülüyor. Gülüyor. Сейчас вот мой брат вот. Здравствуйте. Здравствуйте. Ана албо гапрып койын. Азыр алып турып алалык. Е бак. Бак отурмайбыз э, о юриң. Ассаламу алейкум азлар, мана биз күнүбүз. Самолетке чыгып алдык, энди саат 23:00. Көрсөтүп коёлуй э, болону. Мана. Самолет. Azda assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Mana duolaringiz bilan, yordamlaringiz bilan mana biz Allohga shukr. Samolyotga mana Ali bobo bilan birinchi marotaba mana Xudo xolasa safarga chiqdik deb polvonim. Ali bobo RN Imran Uz kanallarini qo'llab-quvvat iltimos qilamiz sizlardan. Necha kasinim sizga? Polvonim degan chiqani. Harbiy samolyot o'tib ketdi. Уважаемые пассажиры, необходимо занять свое кресло. Наш самолет находится в движении. Это небезопасно для вас, окружающих пассажиров, а также необходимо закрыть багажную полку над головой. Я пропоин, Сочи, я фонди с полом. Сочи, салам. Я тебя поддерживаю. И салам, он конвал, дигмане. Баста, вахима, баста, конец, кендая. Bana kendi lekin köyüme anladı biraz. Kuşkun geliyordu, kuşkun kemer. İyi anı kırış. Gönlüme benzin kuyu yaptı.
keladi, hozir bo'ladimi? Mashinasi bormi, nimada boramiz? Avtobus. Biz trapda ketamiz. Ha, yo'q, trapda. Avtobusda ketamiz. Sizga xush kelibsizlar. Mana. Rahmat. Sizlarga rahmat, qo'llab-quvvatlagan barcha insonlarga rahmat. Ana endi ketdi rahmatlik. Yo, o'tib turamiz biz. Ozgina bo'lsin. Mayli, endi xudo xolasa qiziq endi boshlanadi, nasib qilsa. Xudo xolasa. Bo'p, sog' bo'linglar. Sog' bo'linglar. Lekin azda mana biz bunga shukr yetib keldik al bobo. Azda salom sochiga. I love you so deep in Moscow. I love you Rossiya. Mana azda al bobo birinchi samolyoti mana. Al bobo. Nimani? Bir de çıkalım ona da kalırsın. Böyle işi yapıldı Ali Baba. Böyle güzel Ali Baba'mız. Ben azdı. Ali Baba'nı gelecek ki birini çıkardım bana. Doğalısı, nasılsı. Thank you.
Qirg'izistondan. Azizlar, assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Shoshilmang, Ali bobo. Azizlar, mana biz Adliyevda aeroportidan chiqdik mana. Kecha soat 1 bo'lyapti shekilli menimcha. Sardor bey. O ukamiz Sanjar bey mana bizni kutib olgani kelgan ukamiz bo'ladi. Mana. Sardor akis qani, Sardor bey? Azizlar, mana aeroportdan chiqib oldik, xudo xolasa. Ali bobo, akingizni oldiga kelib tursangiz yaxshi bo'ladi. Keling Ali bobo. Turing mayt. Assalomu alaykum azizlar. Kichkina xo'jayim bilan hozir o'sha aeroportdan chiqdik. Xudo xolasa azizlar yana yo'l yuramiz, shahar tomosha qilib. To'g'rimi Ali bobo? Qo'llab-quvvatlab turinglar azizlar, obuna bo'lmaganlar, obuna bo'lsinlar. Azizlar, bu narsani ko'rsatib o'tkazyapmiz mana endi aeroportda ko'rmaganlar ham bo'lishi mumkin-da. Sochidagi Adliyevda nimasi ekan bu? Aeroport ekan mana. Xudo xohlasa endi yuringlar. Sanjarbek kutyapti palonni. Qani? Mana azizlar. Choy tashlab yuborsam maylimi? Yoz mashinaga chiqaylik, hozir keyin nima qilamiz mana azizlar. Aeroport ko'rinishi mana. Shu Adlerdagi aeroport ko'rinishi. Ali bobo, bo'ladimi mashina? Ro'parezdagida. Ha? Bu bo'lmaydimi? Qarshidami aeroport deyishdi. Buni ham nima kam bor ekan? Sanjar ukamizdan Alloh rozi bo'lsin. Jahongir degan bir qadrdon mana bir ukam bor. Surxondaryoli. Shu Jahongir ukalari bo'ladi. Alloh rozi bo'lsin. Sanjar besidami? Nima kinetas bo'lsa inshaalloh javob qilasan. Mana azizlar endi biz sizga ko'rsatib ketamiz sizlarga. Oh,
Assalomu alaykum, azizlar, yaxshimisizlar? Sizlarga men hozir Arbobojon deb yuritaman. Xudo xolasa. Assalomu alaykum azizlar. Bugun sizlarga bir yaptaman. Chaq salomatlik. Mana bizda hozir chishli 10 soat 6 dan qanchadan o'tdi? Hozir O'zbekistonda 8 dan qanchadan? Sanjabey hozir Krasnodardamizmi hozir biz? Ha, Krasnodarskiy. Sizlarga bir narsa ko'rsataman azizlar. Ali bobo yurgan joylar ko'ryapsizlar mana azizlar. Qora dengiz yonida. Juda ham chiroyli joylarda. Azizlar mana qayda qanajlo joylar ekan, juda ham chiroyli joylar ekan. Salqin havolari. Bu polvon. Dengizdagi ko'rdingizmi? Ha. Azizlar sizlarga deb aytaman. Mana shu taraf yoz ekan, qish ekan, orqalariniki yoz ekan. Juda ham chiroyli joylar, tog'li joylarda. Polvon. Menga qisham yozam yoqadi. Chunki yozda chiroyli joylar ko'rsatamiz, dengizlar ko'rsatamiz, xudo xolasa.